jungle. Karayın bugün davlatızam, cennetizam, iki tomonizden nabireler bilen, kelin köyleriz bilen hizmet ezgeçelene turdu. Bu mening onam dasturu bilen farzandlarını, tabriklerini kabul kılarız elbette. Güldüroz, karşıdakileriniz aslında Nilüfer Kerimova. Avvalan bor xush kelibsiz. Kirib kelayotgan qarang, bahor yalqinlashishi bilan o'zbekimning xonadonida shukuhli, faizli onlar boshlanadi. Bugun qancha onalarimizni tavob qilsak, qancha ta'rif qilsak kamlik qiladi. Avvalan bor bugungi qutlug' kunimizga xush kelibsiz. Marhamat. Avvalan bor ming rahmat. Sog'lik sizga hamroh bo'lsin. Ota, ona baxtiga farzandlar omon bo'lsin. Assalomu alaykum. Mehr daryo kalbi osmon, kalbi quyoshlilarimiz. Assalomu alaykum. Asam katta qo'rg'onim beklari, begoyimlari. Har biringizlarga xush kayfiyat va tetik ruhiyat tilaymiz. Bugun oralaringizda jannat farishtasi, kechamiz qirolichasi. Qolaversa, farzandlarga ishongani baxti, suyangani jannatlari duo qilib farishta onajonimiz, mahbuba onajonimizni izlab kelganmiz. Ularga qalbdagi eng iliq niyatlarimiz ila Allohning asl tilaklarini tilab kelganmiz. Agar ijozat bersanglar, bitta qudrat qasdigilarni qaslatib, onajonimizni taxtiravonga kuzatib qo'ysak va farzandlar surprizlardan xabardor aylasak. Qasdigilarni qaslatib qo'yasizlar. Farzandlar uchun jonini bag'ishlaydi aylagan onajonimizni aynen Javohirjon, kamola on farzandlari onamni eng baxtli ayol qilaman deya yuzlandilar. Gudras kasegilere kaslet koyasalar. Omanları uzun bursun. Dünya turgunca tursunlar. Ona ne?
onajonim, bugungi shukrona kuningiz betakror onangiz muborak bo'lsin. Qalbingiz doimo xursandchiliklarga lol bo'lsin. Bilasiz, ayni musofir yurtlarda bo'lishlarga qaramay, onajonim baxtim. Onajonim boshimni oltin tochidir. Onam bizni vujudidan vujud, qalbidan qalb, jonidan jon berib, shu bugungi kunga yetishib kelishimiz uchun sizlar judayam ko'p duo qo'y mehribonimiz. Ular uchun nafaqat yo'l bosish, butun umr xizmatlarni qilib duolarni olishga shay turibmiz. Balkim shohliklarimiz sochlarini barbaq oqartirdi. Halol mehnat qo'llarini qavartirdi. Tangrim, onajonimni yana onamni mehribon yaratdi. Onam borki, baxtiyor har bir onam, onajonim borki, yo'qdir dilimda armonim. Onamni borliklari bizga Allohdan tortiqdir. Ularni yonimizda yurganlari esa bizni baxtimiz tumoridir. Oltin duolari, zahmatli mehnatlari bilan bizni shu kunga yetkazib qo'ydilar. Boshimizni tortiqdir. Duo qiling farishta onajonimiz. Ularni dunyolarcha yaxshi ko'rishimizni ayting. Aslida dunyolari kerakmas yonimizda bo'lsalar. Achillari yarashgan, xush chiroyligim, shorligimiz bir dunyo. Jilmayib ko'rsalar, onajonimiz jannatimiz, onajonimiz bor farishtamizdir deya bugun siyosiy stol bo'ladigan qalqon bo'ltirgan altovush o'g'li Javohirjon akamiz. Dunyoningizda suluv qizingiz farishtayi sarishta kamolaxon qizingiz, kelin qizingiz va barcha yaqinlaringiz sizga sog'likni taxtiyu dunyoni baxtini tiladilar. Biz dunyoga kelgan kundanoq asrab avayla bolam chaqam deb umri adoqimiz, mehnatdan yorilgan qo'li qadoqimiz, birda oy bo'ldilar, birda suyanchda onajonimiz biz uchun jannat gulu rayhonimiz dedilar. Bilib bilmay onamizni dillarda o'qitib qo'yganmiz. Bahonada o'z uzrimizni so'raymiz. Onajonimiz qo'llari mehnatdan qavardi. Bu oq, bu qora, bu yaxshi yo'q, bu yomon deya dunyoni tanitganimizdan qarzimiz judayam ko'p. Bizni deb bedor o'tkazgan tunlari, allalarni aytib benazir mehr ila qalbimizni isitgan duo qo'yimizni nimaga qilsak ham bir kechalik allasi haqqini ado qilolmaymiz. Onajonimga aytib qo'ying, hech qachon ko'zlarim namlanmasin. Bu ko'zlari baxtdan porlasin, sevinchdan chaqnasin. Asli allasiga alishmasmiz dunyoni. Men bitta duodan afzal farz so'zi, devona qilurmiz dardman daryoni bir tomchi. Yoshiga yoshlansa ko'zi, terib qo'ysin shoir degan so'z. Shirinning baland tog'ning tog'iga 10,000 ta majnun nima bo'libdi? Azizman, onajonimning sochim oqigan. Onajon, duo qo'yim, men bormanki ikki dunyoda sizga gaplar yuqmaydi ona. Siz borsizki ikki dunyoda kulgularim so'nmaydi ona. Duolaringiz boshimga panoh, nurga o'rab to'rt tomonimni faqat yaxshim deya maqtaysiz. Ko'zga ilmay hech yomonimni. Osmon qadar yuraklari keng, g'ubor yo'q zilolim onam yulduzlardek samosiz sabri tanhokina hilolim onam. Ularni dunyolarcha yaxshi ko'ramiz degan farzandlaringiz edi. Bitta gulroq qasigilarni qarsilatib qo'yasizlar. Aziz onajon, hozir nabiralaringizni ham siz uchun bir ataganlari bor ekan, bitta gulroq qasigilar bilan guvohi bo'lamiz. Onajonlari uzun bo'lsin, aslida azizlar jannat onalardan poyida bo'lsin. Yomonlikni tilaydimi o'z bolasiga? Onalarni ranjitgan kim bular axir? Siz dunyo turgacha turing onajon, doimo bizni ardog'imizda bo'ling onajon deya barcha farzandlaru nabiralar siz uchun bugun eng chiroyli yaxshi niyatlarni tilab qoldilar. Lekin azizlarim, bugun onalarni duosi boshini tortdi. Onalarni duosi har nega qodir, ularni duosini ayab qilmayman. Bugun onalarni duolari oltin, bu gavhalardan qimmat deb farzandlari uchun hozir qadrdan kechayotgan kechinmalaru pullar duolarni unutilmas daftarlarga muhrlab qo'yamiz. Marhamat onajon.
xizmatlaringiz uchun. Bolalarimga juda katta rahmat. Kutilmagan sovg'alar qildingiz. Umidlarim uzoq bo'lsin. Shuncha yo'ldan kelganlar shu. Ölmüş yaşınızda kılamızdır. Ne mi niyetler bilsin niyetleri yetsin uzları. Balalar kılsın uzları. Kanne bilsin hadi şu diye. Farzatlı bu sallar. Katta rahmet. Balalarım yem siz geyem. Sıla geyem. Kige mihmolle geyem. Hoş gibi sıla hammalarız. Katta rahmet. Nivaralarım hem sağ olasın. Umriz uzun bo'lsin, aziz onajon, duolaringiz ijobat, yaxshi niyatlar o'zingizga qamroq bo'lsin. Hozirgina mana shu bugungi kunni tashkil qilib, musofir yurtlardan kirib kelgan Javohir akamizni jonli tabriklar bor. Azizlarim, biz ularning nomidan ming bora gapiraylik, bu foydasi yo'q. Agar o'zlari yillar davomida qalblarga tukkan eng chiroyli samimiy niyatlarini bildirsalar, onajonimiz uchun bu eng oliy tuhfa bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun Javohir akamizni tabriklari jonli samimiy niyatlardan bitta qarsak yillar bilan guvohi bo'lamiz. Marhamat. Onajon, siz shuncha qiynalib bizni katta qildingiz birimiz. Sizni oldingizga tiz cho'kib, oyog'ingizni uzib yubordingiz. Makan çözdü o kapısını sütü boyutla girip bana. Baktığımız ki kardığımız soğuk oluyor. Ne var yollarız da biz anne boşumuz ki, hammamız boşumuz ki siz soğuk oluyor. Siz boğsuz bize boyun kurtar yürüyormuşuz dünyada ki. Siz dünyadaki en yaşlı, en mikrofon, en çırağlı olasınız. Baktığımız ki soğuk oluyor. Umri choyingiz uzun bo'lsa, ana endi nabiralarni tuhfasini guvohi bo'lamiz. Demakki, azizlarim, bugundan keyin maqsadi bolamni bolasi deya ko'zimni oq qil qorasi deb suyganlar, nabiralar tabriklab qo'yadilar. Qana marhamat. Uncha tabriklayman, tug'ilgan kunlaringiz bilan. Uncha tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'ling. Hamisha xizmatingizdamiz. Umrichoninglar uzun bo'lsin. Inshaalloh nabira kamoloti bilan Alloh siyladi. Qadamlaringiz Baytullohga yetsin. Xoch va onajon olmolariga ega bo'ling. Inshaalloh nabira, ibara, chevara begona shu tomdan itar bolalarning kurish baxtini Allohim sizga nasib qilsin. Demakki, aziz onajon, bugün sizga ilinganimiz eng chiroyli muhabbat bog'idan uzilgan guldastalar sarasi va qattiqki qaynoq niyatlar edi. Ortiga teng vaqtingizni olib qo'ydik azizlarimiz. Uzrimizni qabul ayling. Har bir yillardan xonadoningizda qutlu barokat arimasi. Baxt, tinchlik, xotirjamlik esa har bir xonadonda mehmon emas, mezbonligicha qolsin. Kirib kelayotgan bahor ayyomlari barcha opa-singil xotin-qizlarimizga muborak bo'lsin. Demak, onajon, sizni oz bo'lsa ham quvontira olgan bo'lsak, farzandlar surprizi bilan sevintira olgan bo'lsak, bilingki, biz maqsadimizga to'liq erishdik. Bilasiz, bu dunyoni qaytar dunyo deyishadi. Sizni xursand qilishga erishgan, bugun shuncha yo'llarni bosib kelsa-da onam uchun jonim poda deya siyasiz qalqon o'tov bo'lib turgan Javohir akamiz, Kamolaxon opamizni Allohim xuddi shunday qaytar dunyosi bilan siylasin. Onani duosini olgan farzand o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi deyishadi. Onani shod qilgan farzandga esa ajr mukofotini Madinani obod qilgancha teng savoblar bilan bir bo'ladi deyishadi. Xuddi shunday ajr savoblarni barcha farzandlaringizga tilab qolamiz. Ilohim umringlar uzun bo'lsin. Aziz onajonimiz bugun 60 bahorni qarshi oldilar. 70larda yetaklashib, 80da sakrab, 90da to'qlashib, 100lar bilan yuzlashganlarda farzandlariga bosh bo'lib yursinlar. Azizlarim, hozir hammada tilagi o'zgichi yo'q, lekin Kamolaxonam bugun onajonlarni sevib, o'z muhabbatlarini dur-dur ko'zlardan tushib turgan shashqator yoshlar bilan ifoda aylar ekanlar, qalblardagi eng chiroyli niyatlarni muhrlab qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hammalaringizga rahmat. Ayamni shuncha hurmat qilib kelsizlar.
Jahonda borlig'im, tanda jonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Suyanchim, panohim, soyabonimsiz. Siz mening yolg'izim, onajonimsiz. O'zi yangi kelmay, bizni kiydirgan. O'zi yemay, ichmay, bizni to'ydirgan. Yomon ko'zdan asrab, xalqni yo'ydirgan. Siz mening yolg'izim, onajonimsiz. Otamdan yodgorim, mehribonimsiz. Ayajonim, sizni ta'riflash uchun dunyodagi barcha yaxshi so'zlar kamlik qiladi. Siz shunaqa yaxshi ayolsizki, siz bilan yashashimizga sababchisiz. Siz bilan jajji murg'ak qalbimizni ham ota ham ona bo'lib to'ldirganingiz uchun, bizlarni kam qilmay, hech nimaga muhtoj qilmay o'stirganingiz uchun, hayotda hamma narsaga sabr qilishni o'rgatganingiz uchun, sizni bir umr ayollarimizni o'qishga ham tayyorman. Sizni hajlik endi, Allohim. Siz shunaqa yaxshi onalik qildingiz. Siz hech qachon bizlarni xafa qilmadingiz. Faqatgina sizni qiynalganingizni ko'rib, bizlarni qalbimiz og'rigan. Sizni kimki yomon desa, sizni hamisha har kim biladi sizni qanaqa yaxshi ayolligingizdan jon. Siz Alloh bergan eng bebaho boyligim, ne'matim. Sog' bo'ling, baxtim. Omrichoninglar o'zim bo'lsin. Onajonimiz, faqat sizlarni huzur halovatlaringizni ko'rsinlar. Rohatlaringizda rohatlanib yursinlar. Ardoqlaringizda ardoqlansinlar. Sizni shod yurganingizni ko'rib, shodliklardan yuraklari porlasin. Aslida onamiz uchun necha qilsak, barisi kamdir. Bundan ortig'iga ham haqlisiz. Yuzlar bilan yuzlashing. Inshaalloh farzandlaringiz yuzga kirganda boshlariga bosh qo'ying. Hoji onajon bo'ling, Kamolaxon Javohirjon o'g'illaringiz istagandek oshiga chiroyli unvonlar bilan bularni faxr bo'lib yurishingizga nasib qilsin. Demak, azizlarimiz, bugun Mahbuba ayamizga ilinganimiz oshiga chiroyli tilaklardan iborat edi. O'z navbatida minnatdorchilik bildiramiz sizni bizga tarix sarvaratlariga olib kirgan mohir tasvirchi akalarimizga. Ajoyib so'z ustasi, shirin zabon sohibasi Munavvarxon Karimova amajonim ustozimga minnatdorchilik bildirar ekanman. Ilohim, eldan topganlari elga, yashqularga buyursin deya niyat bildiramiz. Demak, endi kelin qizimiz ham bor, hozir kelinimiz ham chiroyli niyatlarini bildirsinlar deb qoldilar. Shunday ekan, keling birgalikda guvoh bo'lamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonjonlar, hammalar xushyibsizlar. Mana bugun mani ayjonim tug'ilgan kunlari, uni tabriklab qo'ymoqchiman. Baxtimizga har doim sog' bo'ling. Siz dunyodagi eng yaxshi oyijonsiz, mehribonsiz. Aslida qaynona onajonimni onamdan ham kam yaxshi ko'rmayman demoqchi bo'ldilar. Yaxshimni oshirib, yomonimni yoshirib, mahallaga yaxshi kelin qilgan qaynona onajonim dunyo turguncha tursinlaru, nabiralar ardog'ida bo'lib yursinlar degan niyatlarni kelinlari, farzandlari hammamiz birgalikda tilab qoldik. Demak, azizlarimiz, hammalaringizga xush kayfiyat, tetik ruhiyat tilar ekanmiz, xayrlashmaymiz. Kengi diydor qadar deb qolamiz. Barchalaringizga yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Shukrona kun esa sizga muborak bo'lsin. Omon bo'linglar. Nilufar xonim uchun bitta qarsak cholib qo'yamiz, Nilufar oy. Siz kirgan xonadonda xushnudlik, faiz, barokat kirib keladi. Siz kirgan xonadonda bahoriy kayfiyat kirib keladi. Bahor elchisi bo'lib, hamma xonadondan shunday duolarni olib yurishlik sizga 60 bahoringizga farzandu shogirdlaringizdan shunaqa chiroyli kunlarni so'rab qolamiz. Xush kelibsiz, salomat bo'lasiz. Sizga ham katta rahmat, sog' bo'linglar. Bugun tugonajon 60 yoshingizga qadar har yili tug'ilgan kuningizga ozmi ko'pmi sovg'alar bo'lgan, to'g'rimi? Bugungi sovg'a davradoshlarimizga chiroyli tabriklaridan ham eng zo'ri farzand. Hammaniki, farzandlarimniki.
kutilmagan darajada farzandlarimizniki bo'ldi. Bularni kirib kelganda o'zi bir sovg'a. Bugungi mehmonxonaga tashrifi bir sovg'a bo'ldi. Baxtiga loyim bilan baxtiga siz sog' bo'ling. Endi bularga siz qarzdor bo'lib qoldingiz. 60 ga kirganlari va xuddi shunday qil qaytarasiz nasib bo'lsa. Ular o'sha kunlarni ko'rishlarga nasib etsin. To'yimizni chiroyli tarzda davom ettiramiz.